Rossiya shahrida biz o'zimizni Opa Singilla mana go'zallik saloni Maya deb ochib, bir necha tochkalar ochishgan. Ham o'rgatyapsizlar, ham ish bilan ta'minlayapsizlar. Rus o'quvchilar ham kelyapti. Kurs narxi. Uyda o'tirib ham pul topishlaringiz mumkin bo'ladi. Umuman ishlamasa 1,5 ishni beriladi. Demak, narx-navo bo'yicha sizlar ekonom klass. 350 dan boshlab do 750 rubl. Qaysi направленияларда o'qitasizlar? Manikür pedikürni o'rgatdik. Depilyatsiya, naraşini ресниц, ya'ni kipri ikish, pudrovi napiliniya. Sertifikat berayotgan kunimiz deyarli hammamiz yig'ladik. Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Demak do'stlar, bundan bir necha oy oldin video chiqardim. Juda ham ko'pchilik ko'rishdi va har xil savollar bo'ldi. Masalan, Rossiya shahrida biz o'zimizni Opa Singilla mana go'zallik saloni Maya deb ochib, bir necha tochkalar ochishgan. Shu haqida video qilgandik. Endi esa kelib nimalar o'zgardi, shular haqida so'rab o'zlar bilan suhbatlashamiz. Nima deysizlar shunga? Agar sizlarga ushbu video rolik yoqsa, birdan like bosib, kommentariy yozish esdan chiqarmang. Ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlaringiz? Alhamdulillah. Sog'liklar, kayfiyatlar. Ishlar bo'lyaptimi? Yana ko'rganimda xursandman. Xudoga shukr, bo'lyapti. Siz bilan endi mana video qilishimizga sabab o'tgan videodan juda ham ko'p har xil savollar bo'ldi, kommentariyani o'qigan bo'lsanglar. Negativlar ham bor, nimagadir. Bor. Shaxsiy savollarim ham bor, o'tirib bir gaplashsak zo'r bo'ladi siz bilan. Mayli. Ketdik, bo'lsa hozir o'tirib gaplashamiz. O'zingiz yaxshi endi. Xudoga shukr. Hammasi joyida. Ish ketyapti. Mashhur bo'lib ketdi. Nimaga? Qonmagan ham to'nib qoldi. Xab yaxshi-ku? Yo'q, alhamdulillah. Xudoga shukr. Xursandman. Chunki qancha odamlar kutgan ekan bu narsalarni. Juda ham ko'p telefonlar bo'lyapti, ayniqsa Moskvadan. Rossiya ham ko'p, shu ketishimizga pichoqamiz uchib ketadi Moskvaga menimcha. Nima uchun yo'q? Nima uchun yo'q? Qilish kerak? Qilamiz endi dalinishim. Hozir Laziza ikamiz, kichigina komandamizni kengaytirsak, agar yana jilayishi trenerlar bo'lsa, kisa agar. Bajonidil. Qanaqa yo'nalishda masalan trenerlar? O'qituvchilik. Masalan, nima yo'nalishda o'qitadi? Hamma sohada. Sochdan tirnoqqacha-da. Go'zallik masalan. Go'zallik masalasi. Trenerlarimiz bo'lsa agar, dangishi yana ham kattaroq qilib kengaytirish niyatimiz. Endi qarangda, go'zallik saloni polnotsenniy o'qitadigan bir maydonga aylanyaptimi yo hali ham biznesmi? Qarang, bu hozirgi mana bu salonimiz asosan o'qitayotgan. O'qitadigan salon. Ha. Lekin shunaqa bo'lyaptiki, sochga biz boshqa masterlarimizdan kuchli masterlarimizda boshqa salonlarga u yerga ham jo'natyapmiz. Chunki ularga bu yer uzoqlik qilyapti. Bitta qizimiz mana 2 soat yo'l yurib keladi bergacha. 2 soat qaytadi, o'qish uchun. Shu uchun boshqa maqul salonlarimizda aytamiz, agar menga yaxshi tushsa, o'sha o'qituvchiga biriktirib, ham ish ko'radi, ham o'qiydi, ham hammasi teoriya birga. Lekin tirnoq kipri hammasi bitta salonda. Faqat soch bo'yicha ikkita uchta salonga tarqatyapti. Tushunarli. Hozir nechta salon? Uchta. To'rtta, to'rtta. Endi bittasi mushkoyda chiqdi. Aha. To'rtta. Kelajakda bormi kengayish, franshiza sotish masalan? Franshiza sotish niyatim bor. Aha. Bu kelasi yillarga o'ylab qo'ygan. Optiz bo'lganmi franshiza sotishda bir omadi bo'lgan? O'tgan intervyuga aytdim-ku. O'sha raskrutka qilgan salonimni sotib, shunaqa oborot qilishni boshlaganman. Raskrutka o'tkazib, o'sha pribil berishni boshlagandan keyin 1 yil 1,5 yilni ichiga sotaman. 1 yil 1,5 yil oyoqqa turg'izaman, keyin sotaman. Demak, hozir o'zimni qilgan qanday desam, tiklagan, tikkan pulim va ozgina foyda ko'rganimni o'zi ishonchim komil, shu o'zi olgan odam baraka topishidan. Shuning uchun astagina sotaman. Chunki meni vaqtim yetmaydi. Bizdagi upravlash, administrator yo'q. O'zimiz.
Öz ila qılasız. Ey xotin ekanmiz. Tovarovet, administrator, buhalter. Endi ofitsialni buhalterimiz bu, udalyonni ishlaydilar. No asnovnoy buhalteriyani o'zim yurg'izaman. O'z yurg'izasiz. Tushunarli. Demak, franshiza masalasida murojaat qilishsa ham bo'lishadi. Konechno. Masalan, Moskvadan kimdir ochmoqchi. Masalasiga bu gap bo'lishi mumkin emas. Ko'p takliflar bo'lyapti, faqat no rossiyski o'zini odamlari, rossiyan odamlari har xil joylardan ochib ko'paytirish va o'sha biznesimni to'liq paket qilib sotib, men chist o'shani o'zim prebilimni olaman va 1 yil davomida protsent men o'zimni protsentimni ishlab turaman. Bu haqida hali unaqa chuqur kirishganim yo'q, chunki hozir o'quv kursini biz eng yangi yo'lga qo'ydik. Biz masterlarimizni kachitini qilib tayyorlasak, o'zimizni chiqargan franshizamizga misol uchun ishlagan joylashtiramizlar. Ish bo'yicha ham juda ham ko'p takliflar bo'lyapti, chunki mana video chiqqana o'sha ko'p master so'rab murojaat qildi-da. Endi tayyor masterlarimizni yubordik, joylashtirdik va yana o'shanday kachitini yaxshi masterlarni chiqarishga harakat qildik. Tushunarli. Video chiqqandan keyin nima o'zgardi? Video chiqqandan keyin birinchidan o'quvchilar soni qisman ko'paydi, lekin telefon qo'ng'iroqlari ko'p bo'lib, qo'rquv bor hali ham. Ishonchsizlik bor ikkinchidan. Ishonchsizlik qo'rquv nimaga nisbatan? Ishonchsizlik qo'rquv men mana vaqa Rossiya o'quv kurslariga shunaqada o'quv kursing o'zimni qarindoshlarim ham shunaqa bo'lgan. Afsuski o'sha vaqtda o'rgatishga meni litsenziyam bo'lmaganligi uchun men o'rgata olmaganman. Va shu qarindoshlarim parikmacherskiy kursga borganda poverdi ham parikmacherskiy birga olib boraman dedi. Afsuski ularni qo'ygan rasписаниясiga meni двоюродный singlim bora olmadi va to'la qildi. 2-ta 3-ta dars bordi, yolg'on bo'lmasin, hamma instrumentlarni olib уже uni chetlatishdi-da. Bo'ldi, sani darsing tugab ketdi. Sen vaqtiga kela olmading, sani gruppang bitirdi. Xayr. To'lov qilgan pulga kuydi. Menimcha, meni fikrimcha shunaqa fikrlayam bo'lyapti-da, hozir qo'rquv bu. Ham qanaqa qilib 2 kunga qosh terishni o'rganish mumkin? Qanaqa biza bazaviy kurs beramiz. Asnovnoy bazaviy kurs. Yana vishchi kurslarimiz bo'lki, asnovnoy bazaviy kursga qo'lini направлять qilib, polni berib, уже ishlarini ko'rganimizdan keyin javob beramiz. Praktikani qayerda qiladi? Praktika sherga. O'zingizlar ham ish bilan ta'minlayman deydinglar, to'g'rimi? Ish bilan ta'minlayapmiz. Nechta oylik ishga уже ishlayapti. O'zingizlarda ham qolyapti-da? O'zimizda ham qoldi. Adashmasam, 3 ta 4 ta master o'zimizga qoldi. Chunki bizni ham kachistasiga qarab podbirat qilamiz-da. Ular trener emas, obichni master, grafik bo'yicha ishlaydi. Masalan, o'zining ishini ham tashagani yo'q. Chiqib ishlab, o'zini nimasini, opitini oshiryapti. Lekin ko'p joylarga biz master jo'natdik. Yaxshi mana. Shaxsan qo'lidan ishlab azizdan o'zi etib joylashtirib keldi. Zo'r-ku, mana masalan, ham o'rgatyapsizlar, ham ish bilan ta'minlayapsizlar. Bu juda ham yaxshi. Endi masalan, klientlar bilan ishlashinglar haqida o'zgina tushunmoqchiman-da. Siz klientlar bilan qanday ishlaysiz? Masalan, sistema tarafdan yoki tug'ilgan kunlarga tabriklab turasizlarmi? Sizlar klientlaringizni qanchalik yaqin tanisiz? Hech narsa yo'q. Bizda sistema yo'q. Qo'rquv bo'da, menga ham xuddi qo'rquv, men o'ylaymanki, bajara olmayman o'sha sistemani, chunki administratorim yo'q, masterlarim ishlaydi, kimdir yerga o'tirib kompyuter bo'yicha buni administrator qiladi. Administrator qiladi. Ha, buni administrator qiladi. Administrator o'rganganki, men fichenya уже 10 yildan beri, 15 yildan beri. Endi birinchidan har doim administrator bilan ishlash ishonchli administrator kerak, har tomonlama. Chunki men birinchi o'ringa o'zimdan ham ko'ra masterlarim o'ylaymanda, allab qo'yadi. Ko'p joylarga administrator allaydi masterni. Именно odam ko'payib ketsa strijkalarini nima qiladi. Shuning uchun men ko'proq protsent beraman masterlarimga, shunda o'zlari ham administratorda ishini baravar olib borishlari uchun. Hech o'ylab ko'rmaganman, lekin dalinga ishi menga yoqdi. Bu ishingizni ancha osonlashtiradi, men sizga maslahatim. Shunaqa. Qanchalik tezroq qilsangiz, shunchalik yaxshi. Vaqtingiz qolib, unga kirib vaqtingiz yo'q. Tushunishim kerak-da. Vaqtingiz yo'q-da. Ha. Endi vaqt bo'lishi bunda kerak emas. Kerakli specialist olasiz. U sizga polni sistemani qo'yib, sizga faqatgina kuluchi o'y momentlarini o'rgatib chiqadi, tamom. Siz kunlik kontrol qilishingiz uchun, ko'rishingiz uchun qanday bo'lyapti, nima bo'lyapti. Ha, buni, bu. Ha, bu. Ma
Ben öyleyim, любой katta kampanya bu muhçu bölgenle barbar sistemada işleş gerekti. Çünkü sistemi aldamaydı, sistemada pul bırakılı çıkadı. Bu haması, nu, velik öyle topş gerekmez, velik uca davna okkılınca. Fakat hani oturup, haydaş gerek. Da. Odamla bor korporatsiyalarda upravlyatorlar da mı sol sistema bilan. Mesela har bitta siz özingizni klientingiz haqida bilsangiz, uni qachon tug'ilgan kuni, tug'ilgan kuniga skidkalar bersangiz, priyatniku. Masalan qarang, tug'ilgan kuningiz, maya telefon qilyapti, go'zallik saloni aytyapti. Sizni bugun tug'ilgan kuningiz uchun 20% 30% chegirma kelishingiz mumkin deb. Bu priyatniku. Конечно. Ачен ценник то азы. Кор куйш керек. Худо болса. Яне ям яхшы фикер. Битта калла яхшы, иктасы унан яхшы дейди. Битта калла калла, иктта калла махалла дейди бизде. Махалла, махалла кылып барабыз бизде. Карайны инде. Болду. Гап жок. Демек ишле яхшы, самый главный. Ага, худо кешке. Хоп. Энди яна бир нәрсә хакында гаплашмакчымын, нархна хакында. Мисал, силарда канака нархна олар? Narxlar ekonom klass bizdagi ot i do. Ana shuni ko'pincha tushunmaydilar-da. Ot bu 350 dan boshlab do 750 rubl. Ichiga nima kiradi bu? Strijka. Просто стрижка. Женский haqida gapiribman. И xuddi shuni kraska qilishi. Misol uchun bitta tonga kraska qilish boshqa narx. Bu hamma meni bizdan necha yil Rossiyaga yuribmiz o'sha vatandoshlarimizdan. Biz uyga borib qilmayapmiz, to'g'rimi? To'g'ri. S uchotim NDS deydi, s uchotim deydi, arenda, arenda hammasi bizaga shundan keyin juda ham ekonomni mana qo'yilganda. Demak, narx-navo bo'yicha sizlar ekonom klass. To'g'rimi? Ekonom klass. Srednyi ham emas, qimmat ham emas, ekonom klass. Ekonom klass. Tushunarli. Siz xohlagan savollaringiz bor-ku, которые sizga berishdi. Masalan, kommentariyalar o'qib ko'rgandirsiz. Kommentariyalar o'qib ko'rdim, ha. Kommentariyada, masalan, yomon kommentariyalar ham o'qidingiz. Xo'sh, fikringiz. Fikrim endi o'sha moment nohaqli bo'ldi-da. Men bolnitsaga yotgandim. Telefon bo'lyapti, Laziza telefon qilib, aka shunaqa shunaqa. Men master bilan bog'lanayapman. Masterga aytayapman, ishingni tashla deyapman. Ishingni tashlayapti. Xo'p, qora soch bilan bir hafta oldin bo'yalgan soch bilan kelyapti-da. Milirovanga qildiryapti. Maksimalni asvetlyat qildi, maksimalni chotka qilib ketyapti. Ayolni cholkasi bo'ldi. Mana bu cholkam manaqa qo'ymading. Priyat, qara bo'lyapti deb, men cholka ko'targanda, shag'in rasm yozganda jo'natganda, tushunyapsizmi? Laziza aytib, keling opa, qilib beramiz. Qaga kamchilibsi qilamiz, yo'q. Pulimni qaytar deyapti. Pul qaytarilayotgan ish bo'lmagan. Qachonki sochga povrijdeniya yetkazilsa, soch falgaga idrasa, soch uzilib-uzilib tushsa, ha, aytgan rangi chiqmasa, ana o'shanda biz pulni qaytarib beramiz. Qachonki halol mehnat qilyapmas deb, kecha kechqurun 3 soat, 3.5, 4 soat ishlayapti uni boshigada, u aytgan sochni maksimalni chiqarib beryapti. Chunki qoradan keyin kamida 5 marta kraska qilish kerak. Bu bir martadan chiqarib beryapti. Itok kachisas buzilmagan sochini yana nima sababdan biz pulini qaytarishimiz kerak. Laziza qo'ying opa kommentariya yozaman deyapti. Beraylik pulini deyapti. Aytdim, men rasmini ko'rganimni o'zi bilyapman. Povrijdon emas sochdi. Men aytdim, nima sababdan dedim. Pulni qaytarib berilmaydi dedim. Bu masteran halol mehnat qildi dedim. Ishlab pulini oldi dedim. Men bunga hozir nohaqlik qila olmayman dedim. Shunaqa shantaj bo'ldi-da bu yerga, to'g'risi. Tushunarli. Hijama masalasiga ham men o'zim 18 ming rubl to'lab o'qiganman. O'sha o'qish joyim yopilgan. Mana sherga eng bo'shga bitta qiz o'qitgan. Bizni 3 kun borgan bizni. Bir kun, mana yarim kun teoriya, yarim kun praktika. Yarim kun teoriya, yarim kun praktika. Misol uchun 3 kun praktika, 3 kun teoriya deganda, endi o'shandan olgan bilimlarim va undan tashqari ham men ko'p joyga yo'naldi. Mana roliklar ko'rasiz, qancha klientlar bilan uchrashasiz, opitingizga klientlarni, misol uchun bitta klient nimadan davo topyapti, qayerlariga siz qo'ygansiz, uni hammasini misol uchun daftaringizga o'sha klient ismi bor va qayerga qanaqa kasal bu, o'sha bo'yicha yozib ketaverasiz. Siz shunaqa daftaringiz bormi? Ha, znaniyalarimni men misol uchun kelayotgan o'quvchiga beraman. Mani kunim qisqartirilgan, summa ham shunga nisbatan nima snijat qilinganda
tushunarli. Shuni ham gap topdilar-da, to'g'ri. Biznesda bunday bo'lmaslik kerak-da, to'g'ri aytasiz. Misol qilingan mehnat bor. Siz birovni haqqiga xiyonat qila olmaysiz-ku? Vaqtiga yoki ne to'sh to haqqi oladigan bo'lsak. Tushunarli. Znaysiz, hammasi yaxshi. Ketyapti. Gap yo'q. Yana bir haqqi yomon to'ntirdik. Yani kurs masalasida nima bo'lyapti? Masalan, odamlarni o'qityapsizlar. Yani tushunishimcha, u ish bilan singlis shug'ullanadi. Asnaviy ochasiz. Gaplashsak bo'ladimi? Bemalol. Savollarim bor-da baribir. Singlis qanday o'rgatyapti hozir? Nima desam bo'ladi? Nima tushunis? Ha, tushundim. Singlimga ishonganim uchun ham uni chaqirib oldim. O'zini kursini shunday topshirib, o'zini ishongan odamni men bilan uchib keldi. Xudoga shukr, behisob yuzimni hali qara qilgani yo'q. Chunki hamma o'qitgan masterlaridan shaxsan o'zim ham ishlarini ko'rib boryapman. Chunki guruhni ochdik. O'sha guruhga har kun qanaqa model qilyapti, do'posli, bizni kuzatib analiz qilamiz. Qaysi uchinchisi yaxshi o'p ketyapti, qaysi slabiroq. Slabiroqga o'zgina qo'shimcha haddirsga qilib boryapmiz. Men ishonaman, yaxshi o'rgatadi, bilaman buni. Hozir ne to'ki o'zbeklar o'zimizni, misol uchun, ruslar ham bilgan, mana kontaktlarga ham qo'yganamiz, rus o'quvchilar ham kelyapti. Kelyapti. Yaxshi, zo'r. Ular lekin o'zbekchani tushunmay, YouTube'dan ko'rgan o'zimizniki. Xo'sh, xo'sh. Xo'sh, Laziza davom etar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Ishlab bo'lyaptimi? Yaxshi. Nima gaplar, nima yangiliklar? O'quvchilar qancha böyle yaptı? Juda ham ajoyib. Avvalambor sizga juda ham katta minnatdorchilik bildiraman. Sizning auditoriyangizga ham, auditoriyangiz juda ham nima deydi, jonli ekan. Zverda bo'ldi, вообще. Shunaqa ekan. Yaxshi-da. Behisob shukr, kurslar boshlab oldi o'quvchilarimizni. Birinchi patokni jo'natdik, sertifikatlar berdik, sertifikat berish jarayonlari ham bo'ldi. Videolar bormi? Albatta, videolarimiz, rasmlar bor. Qo'yamiz. Juda ham yaxshi bo'ldi. Ishlarimiz yaxshi ketyapti. Nechta odam o'qib chiqdi mana shu periodda? Video chiqarganimizdan keyin hozirgacha. Video chiqargandan bag'iga 12 ta o'quvchi chiqardik. Nima uncha kam? 12 ta o'quvchimiz ham kamligi telefon qilib, so'rab, kelib konsultatsiya tipi olib ketadiganlar ko'p, lekin ishonch kamda. Qanaqadir bo'ladimi, imkoni bormi, misol uchun 5 kun kiprik qanaqasiga master bo'lib ishlash mumkin yoki 10 kunda tirnoq qanaqasiga master bo'lib ishlash mumkin. Nimagaki boshqalarga nisbatan negativ aytmoqchi emasman, boshqa kurslarga nisbatan, lekin o'zimizga mana shu men o'zimga shaxsan kelgan o'quvchilarim boshqa kurslardan misol bitirib chiqib ishlay olmaganlarda yana dalshi powerchilik borki hammasini davom etaverganlar. Bizaga kelganlar keyin o'sha ishlarni topdik, o'zim borib imkon boricha harakat qilib. Demak, ularda mana 12 ta odamni necha kishini ish bilan ta'minladinglar? Bir 8 kishi ish bilan ta'minlandi. Birdan ish bilan ta'minlandi. Ham o'qib, ham ish bilan ta'minladinglar. Xuddi shunaqa. Qayerda ishlayapti hozir ular? 3-4 tasi o'zi bizda boshladi. O'zlarida. Qolganlari esa bizga murojaat qildilar videodan keyin. Nima, salonlar murojaat qildilar, biz ularga jo'natdik. Ha, o'zbek salonlar sizlarga murojaat qilishdi, bizga shunaqangi. Intervyudan keyin. Aha, vaha, zo'r, yaxshi. Zo'r. O'zimizda tanish bilishlarimiz bor, shu tanish bilishlar orqali qolganlarini ham joylashtirdik. 2 kun o'sha yerda ishlayaptilar, 2 kun kelib bizga dalshi davom ettiryaptilar mana shu o'qishlarini. Kurs narxi necha pul? Ha, kurs narxi 21 ming rubl. 21 ming. Siz bir so'mda o'rgan ekanmi? Ha, da, nu 21 mingga qarangda, birinchidan kasblik bo'lyapti, ikkinchidan ishlik bo'lyapti. Hozir ular taxminan necha puldan topadi oyiga? Hozir endi zavqlarni gaplashib berdik, aqda nima 1000 rubl, baribir ishlamagan misol uchun tirnoq sistemasi bo'lmagan joylarga ham joylashtirdilar qizlarimiz. Aqda zavqlar 1000 rubl bo'lgan, biz hozir gaplashdik, kelishilgan holatda 1.5 ga ko'tardik. İşte ish bo'lmasa ham baribir 1.5 ga zavq beriladi. Ha, ish bo'lmagan taqdirda 45 ming deganda. Agar kam ish bo'lib qolsa, navoda to'ldirib beriladi, o'sha 1.5 ming qilib to'ldirib beriladi. Lekin 2000, 2.5 ming ishlayapti. Ha, u xotdan tashqari yana kunlik har birta qilingan ishidan pul olishadi ular. Yo'q, zavq misol chiqadiki, agar 800 rubl ishlasa, uni zavq
vaqt o'zi 1.5 ming hisoblanganki, o'sha 1.5 ming to'ldirib beriladi. 800 gina qo'shadi, olib 1.5 ming qilib to'lanadi-da. Agar umuman ishlamasa 1.5 ming shuni beriladi. Agar ishlasa-chi, kelib masalan bir 5 ta 6 ta klient ab suv chiqsa-chi, o'sha beriladi, ziyod ishlasa ziyodda, yetmay qolgan to'ldirib beradi prosta. Ha, tushunarli. Tushunarli. Ну, demak, hammasi normal bo'ladi. Hammasi normal. Albatta. Zo'r, samiqlam bu bilimda, to'g'rimi? Shu narsani o'rgangandan keyin obязательно chiqib, mana ish bo'lmasa ham bemalol uje pul olsa bo'ladi. Kursilarchi hozir qanday ketyapti? Hozir yana bir patok olaslarmi? Nima bo'lyapti shu masallarda ham bir tushuntirsa. Albatta, uje endi yana ikkinchi patokimiz ham boshlangan, lekin bizda sal tartibsizroq holatda-da endi ham ishlab, ham kelyaptilar o'qishga. Endi biz salgina tartibga solmoqchi biz. O'shani ikkinchi patokni boshlaymiz inshaalloh. Mana 5 kundan keyin ikkinchi patokimiz boshlanadi. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. Asnovno bu yerda niyat nima? Asosiy berda maqsad nima? Mana shu ishdan chiqyaptilarmi? Mana shu kasbga o'tmoqchilarmi? O'sha miya ishdan olib tashlanish kerak-da. Shuni bitirib, o'sha ishga yana qaytmaslik kerak. Dalshi davom etib ishlab ketadigan bo'lsalar, murojaat qilsalar bo'ladi. Shuna, endi bu qiziqqanlarda, albatta, aynan qiziqqan bo'lsa, shu sohaga qanishda o'qiydi, shu ishda ishlasa zo'r-ku bu, to'g'rimi? Qo'limizdan kelgancha yordam beryapmiz, shu sohada ishlashliklari uchun, shtab orqaga ketib qolmasliklar uchun. Mana videolarda ko'rishlaringiz mumkin, sertifikat berayotgan kunimiz deyarli hammamiz yig'ladik. Nimaga? Hamma qizlarim o'zi ham nima deydi? Men o'ylagandim-da, O'zbekistondan baqa kelishimga qiziq. Yaxshi ishlayapman, ballarim yonimda. Nima uchun menga taklif bo'ldi? Allohim, nima uchun men shu borishim kerak ekan deb juda ko'p o'ylagandim. Lekin akazaytsa, bu yerda meni shuncha qara ko'z kutib turgan ekan. Juda hamdir anavi ajoyib tarzda o'tib sertifikat berish jarayoni nimagaki hammalarida ko'pchilik mana uyda o'tirgan, nima yosh kelinchaklarimiz murojaat qildilar. Keyin ko'pchilikda qo'rquv bo'lgan. O'zim nima deydi, hech narsadan qo'rqmaganligim uchun hamma shogirdim hech narsadan qo'rqmayotgan qilib gazim bosib ketishga o'rgatdim-da. Samiqlami shu hayotda qo'rqmasa. Hozirda chiqib kerak bo'lsa mana model bo'lmay qolgan vaqtida ham chiqib shunday borib komplekslardan aylanib qarab ko'rib modellarni olib kelib ishlayapti qizlarim. Shunaqa darajaga yetdilar. Malades, malades. Endi kurs masalasiga kelsak-da, mana kursda nimalarni o'rgatasizlar? Nimalar qaysi napravleniyalarda o'qitasizlar? Kursga mani soham bo'yicha, mani trenerligim bo'yicha manikyur pedikyurni o'rgatdik, depilyatsiya, naращивание ресниц, ya'ni kipri ekish, pudrovое напиление. Shularni o'rgatdik, yana bundan tashqari biz mужской bitta mужской master chiqardi. Mужской masterimiz ham 1 yil davomida O'zbekistonda o'rgangan ekanlar, lekin aqda umuman ham amaliyot bo'lmagan ekan. U kishini olib keldik, 15 kun ichida professional master qilib chiqarib berdilar trenerimiz. Uje ishlay boshlayaptilar. Juda ham qo'rquvlayim ketdi. O'g'il bolalarga ham kurs bormiz. Albatta. Masalan, mushkoy strijka. Ha, mushkoy strijka. A trenerlarchi? Kim o'rgatadi? Trenerlarimiz, mana shu masterlarimiz, o'zimizni masterlar. Kurslar haqida gaplashsak-da, hozirgi kunda nimalarni o'rgatasizlar? Qaysi napravleniyalarda? Mana hozirgi chiqargan patokimizda shaxsan men o'zim naращивание ресниц, kipri ekish, manikyur pedikyur, depilyatsiya, laminatsiya ресниц, keyin yana pudrovое напиление o'rgatdim. Mana shu patokda shu o'quvchilarimiz shu kurslarda o'qib chiqdilar. Undan tashqari женский стрижка, мужской стрижка birgalikda и окрашивание birgalikda qizlarimizni tayyorlayapmiz. Undan tashqari nafaqat qizlarimizga, balki yigitlarimizga ham kurslarimiz bor. Qanaqa kurslar bo'ladi? Мужской стрижкаni o'rganadilar, bitta o'quvchimiz chiqdilar уже. Trener qayerdan? Misol qiz bo'lami, o'g'il bo'lami? Yo'q, o'g'il bola. Мужской masterlarimiz, barberlarimiz o'rgatadi. O'zlarini ishini ustosi, necha yildan beri ishlaydilar. Har xil sohada, har xil mana strijka nima deydi? Tushunmayman-da anavlarini. Stillarda. Har xil stillarini o'rgatadilar. Ha, demak, o'g'il bolalar ham barberlikda o'rgansa bo'ladi. Soch, soqol to'g'irlab, ha? Albatta. Kakras hozi borsak biz Paputi. Barberizga kirib o'tsam. Albatta. Biz ishonamiz. Shu videoni ko'rsatamiz. Qanday? O'g'il bolalar ham o'qsa, demak, yaxshi oladi. Juda ham nimagaki 15 kun ichida 1 yil davomida O'zbekistonda yurganlar shogirdimiz. Lekin
ishlay olmaganlar. Mana shu yerga kelinglar, ayollar bilan murojaat qilinglar. Biz 15 kunlik kursda taklif qildik. 15 kunning ichida uje master bo'lib chiqdilar. Baribir 15 kunlik kurs necha pul turadi shu mursko strichkaga? 15 ta biz dополнительно qo'shib berdik. O'zi aslida 6 ta darsimiz 10 ming rublida. Biz o'shani skidka qilib kunini ham qo'shib berdik i summasini 15 kun kelinglar 15 ha 15 kun kelinglar 15 ming rubl olinglar. Hozir ishlayapti. Ishlayaptilar. Birdan o'zim shaxsan o'zim borib gaplashdim. O'zimni chiqargan tirnoq bo'yicha, qosh, kipri bo'yicha chiqarganimda masterim ort kelib shuni 3 ta kursga to'lov qilinglar. Mana shu qizimni olib, ikki mana shu mursko masterimizni gaplashib, ko'rib, hamma sharoitlarni ko'rib, qancha ishlash mumkin. Nimaga aka u videoda ham aytgandim, o'zim ishga joylashishda juda ko'p qiynalganman. O'sha uchun ularni harakat qildim. Sizning Instagramingiz bor-a? Albatta. Instagramni admetga qo'yamiz. Shu joylashtirgan ishchilaringizni borib ko'rsatsangiz. Kim qayerda ishlayapti? Men o'ylaymanki, zo'r kontent bo'ladi. Nechta o'qitgan shu studentlarni hozirgi kunda hayot qanaqa o'zgardi? Shu haqida video qilsangiz Instagramga zo'r, menimcha zo'r bo'ladi. Shunaqa. Instagram mana kraslar obuna bo'lib qo'yasizlar. Hozirgi kurslar haqida gaplashsak, hozir ham kurslar bormi? O'qisa bo'ladimi? Misol hozir bizni ko'rib turgan qizlar bolalar o'qisa bo'ladi. Albatta, birinchi patokni tugatib, sertifikatlarni berib, ishlarga joylashtirib, endi o'sha ikkinchi patok boshlayapmiz. 5 kundan keyin o'sha kurslarimiz boshlanadi. Boshlanadi. Uning uchun nima qilish kerak? U uchun ko'rsatilgan nomerlarga telefon qilib yoki bo'lmasa, ko'pincha vaqt bo'lmay qolyapti, nimagaki ham ishlaymiz, ham o'qitamiz, ham telefonga javob beramiz. O'sha uchun eng qulayi WhatsAppga yozib qo'ysalar, kechqurun borib soat 2 gacha hammalarga golosovoy tushuntirganman. Tushuntirib berdim. Ular keyin yana qaytib chiqdilar. Mana shunaqa tarzda biz olliq o'quvchilarni bemal WhatsAppga yozishlari mumkin. Biz vaqtimiz bo'lganda javob beramiz, ma'lumot beramiz. Keladilar, keyin adres aytamiz. Kelganlardan keyin договор tuzamiz. To'lovni hammasini to'lov qilganlardan keyin o'sha kurslarni boshlab yuboramiz. Kurslar narx haqida gaplashsak-da, qanaqa kurslar necha puldan turadi? Kurslar kipri kursini naraщение ресницасida 10 kun 21 ming rubl qo'ygandik, lekin 5 kunda qizlarimiz tayyor bo'ldilar. 5 kunda uje meni o'zimda imtihon o'tkazdilar, chunki men o'zim bilishim kerak qanaqa darajada men qizlarim ikkan kipri qanaqa darajada turadi, qanaqa darajada nima deydi, sifati qanday, ishda sifati juda ham ajoyib tarzda o'tdi. Undan tashqari tirnoqda ham 10 kun qo'ygan biz 21 ming rubl. Keyin женский стрижка, мужской стрижка, колористика 21 ming rubl birgalikda 10 ta dars u. Undan tashqari женский, мужской стрижкан qizlarimizga o'rgatadigan bo'lsak 10 ming rubl 6 ta dars. Lekin o'sha 6 ta darsda ular master bo'lib chiqishligini ular ham biz ham bilamiz. Keyin mana bir попробовать qilib ko'radilar, qaraydilar. Keyin yana qolganiga to'lov qilib yana o'rganib o'sha menimcha 12 ta 15 ta dars hammasini o'rgatasiz. Undan tashqari ish bilan ham ta'minlaysizlar keyin. Ish bilan ta'minlaymiz deganga juda ham nima deydi, urg'u bermoqchi emas biz, nimagaki imkonimiz boricha yordam beramiz. Chunki qaryapmiz, misol uchun o'quvchilar tayyor bo'ladigan vaqtida uje ishonch yo'qolib qolmash kerakda. Keyin qo'li ham o'rganib turish kerak mana. Hech bo'lmaganda shu bir ishga joylashtirsa, o'sha dohod olib kelsa, praktika bo'lishi kerak. Ana shu amaliyot bo'lishi uchun ham albatta harakat qilamiz, lekin va'da bermaymiz. Harakat qilamiz ish joylarga joylashtirib qo'yishga. Qiziqqanlar ko'pmi? Qiziqqanlar juda ham ko'p, lekin qo'rqyaptilar menimcha murojaat qilish. Sabab nimaga deb o'ylaysiz? Nimagaki bizda mana uje zona komfort bor-ku, mana ishim bor, men boraman, misol magazinga boraman, mana shuni nima qilaman, kunim o'tdi, soatim o'tdi bo'ldi, mana shu summa olib yuraveraman degan qo'rquv bor-da. Endi ag'dan chiqsam-da berga klient qachon yig'aman, qanday bo'ladi, mana shunaqa qo'rquvlar borligi uchunmi, menimcha ozroqqina orqaga qaytyaptilar. Tushunarli. O'zicha qancha topasiz oyiga taxminan? Endi hozirda intervyudan keyin uje men Ruslanni ham uje klient bo'ldi, bir marta kelgan klientni men olib qolaman. Albatta, bunisi aniq. Kuniga 7000-8000 rubl o'zim ishlayman. Kursimdan tashqari, endi undan tashqari kurslarim ham bor-da. Tushunarli. Demak, kuniga 100 dollar bor, normalni. Zo'r omadingizni bersin. O'ylaymanki, buni har kim qila olishi mumkin. Samiglar buning uchun o'qish kerak, albatta. O'rganish kerak, bir sohada professor bo'lish kerak. Farqi yo'q qanaqangi soha bo'lishdan qat'iy nazar, professor bo'lsanglar normalni pul topasizlar. Sizga ham rahmat. O'qishda davom eting. Gaplaringiz bo'lsa, bemalol gaplashishingiz mumkin.
Sizga ham kattakon rahmat. Yana bir ishonch bildirganingiz uchun, bizani qo'llab-quvvatlaganingiz uchun, mana auditoriya shunchalik bir jonli ekan, shunchalik bir sizni poddeshka qilayotganlar, ishonayotganlar sizga asnanoy. Bu reputatsiya bizda birinchi o'rin. Bu juda ham riskda. Qandaydir mana bitta videoni ko'rib birdan kelish bu juda ham katta risk deb hisoblaymanda, lekin shuni eplay oldilar, shu uydan turib kelib, keyin juda ham xalqimiz xursand. Men bu narsani sezdim. Darje mana qosh bo'yicha o'quvchim bor. Qirg'izistonli o'qishchaman, shunaqa xursanda. Men faqat Qirg'izistondanman dedilar. Abzaga farqi yo'q. Biz shu asnaviy muhojirlarimizni mana shunaqa kasb bilan, shubha erta O'zbekistonga borganda ham ishlasinlar. Nima uchun oilalar buzilib ketadi? Sababi ayol kishining o'ziga ishonchi yo'qligidan. Misol uchun erkak kishini kam pul topganidan, agar ikkalasi parallelni olib ketsa ham bu kasb ayollar uchun, menimcha o'ylayman, ayollarning ichida ishlanilayotgan kasb. O'ylaymanki, hech qanaqangi bir qanaqadir bir yomon holatlar bo'lmaydi-da. Ikkalasi er-xotin ikkalasi birgalikda olib ketadi ro'zg'orni. Haqiqat rost. O'sha uchun ham bu yerda ishlaydilar, ishlaydilar-da, misol keyin aqqa borib yoki bironta momoyga qaramaydilar, yoki bo'lmasa birorta joyga power bo'lib ishlayman desalar ham, men juda yaxshi bilaman, 1 million, 1.5 million oila oladilar-da o'zimizda. U uchun bitta kafe ochish kerak-da, katta biznesmen bo'lish kerak. Lekin bizani sohada borib birorta joyga shuning kirsalar ham ishonchim komilki, men o'quvchilarim 400-500 ming indamay kuniga topadi. Chunki men shunaqangi darajadagi bilimni berib, shunaqangi darajada ularni chug'orishimga 100% ishonaman. Ishonasiz. Eng muhimi shu. Eng muhimi shu. Hozirda kiplina rasmiy kurslarimiz davom etyapti. Qizlarimiz modelda, manekenda o'rganyaptilar. Mana bag'da. Tashqari mana bu yerda ham qizlarimiz modelda ishlayaptilar. O'quvchilarimizdan kurs haqidagi fikrlarini bilib olamiz. Kelinglar. Mana bu o'quvchimiz doimiy tarzda 4 yildan beri meni kuzatayapsizlar. O'zimni hamshaharim bo'ladilar. Mana shu 4 yil davomida kuzatib, men Sankt-Peterburgga kelganimdan keyin aloqaga chiqdilar. Bir o'zingizni tanishtiring. Avvalambor assalomu alaykum. Ismim Shahlo. Samarqand shahridanman. Biz opam bilan oldin o'zim klientlari bo'lganman aslida va bu kishini 4 yildan beri kuzatib yurganman. O'zimni mana asl kasbim mana shef-poverman. Va Sankt-Peterburg shahrida haligacha ishlayman. Bu yerga kelishimga nima turtki bo'ldi? O'zlarini ham kuzatib borardim, lekin to'liq informatsiyani men bilmasdim. Va men Rustam Rahmonovni podvischiki bo'lganimda ko'rdim, ichimda qandaydir bir mana borishim kerak degan bir fikr keldi. Va sразу telefon qildim, apa, meni olasizmi yo'qmi? Sen olmasan bo'lmaydilar. Mana endi kurs haqida fikrlaringizni ayting, odziflar, faqat haqiqiysi, qanday bo'lyapti jarayonlar? Qanday o'rganyapsiz? Yo'qayaptimi sizga bu pulni nima deydi? 21 ming rublga berganga yarasha bilim olyapsizmi yo'qmi? Haqiqatni bir xalqqa ayting qani. Haqiqatni aytmoqchi bo'lganim, bu kurs menga eng yoqqan joyi, men hozir ham haligacha ishlayman. 2 kun kuchniyada, 2 kun mana shaxda kelib o'rganib. Boshida kelganimda mana masalan kurs aslida aytilgan o'sha to'lov 2 haftada o'rganadi. Lekin kelgan kunimiz mana maniken o'zi 2-chi kundan o'zi biz modelda ishlayapmiz. O'zi pachti 5 kunda mana qo'llari o'rganadi. Bu ham bir hunar. Hunarda hech zarar yo'q, hech qachon so'ng. Odamni o'zida prosta harakat bo'lishi kerak. O'zingizda harakat, o'zingizda intilish bo'lmaguncha hech nima polucheniya bo'lmaydi. Juda ko'pchilikda qo'rquv bo'ladi. Nimagaki mana inson ko'z bilan ishlaganda, pinset bilan qanaqa bo'ladi, qanday bo'ladi, qo'li qaltiraydi. Lekin umuman texnika to'g'ri bo'lsa, o'rgatilish sistemasi to'g'ri bo'lsa, umuman bu qo'rquvlarga hojat yo'q. Faqat gazni bosib ishlash kerak.
kerak. Hamma narsadan kechish kerak. Bundan tashqari mana shu kurs haqida, bizani kurslarimiz qanday ketayotganligi haqida bemalol Instagramga kirib, podpisatsiya bo'lib ko'rishlaringiz mumkin. Bizani ish jarayonlarimiz, o'quvchilarimiz qanday o'rganyapti, qaysi misolni qanaqangi modellarda ishlayaptimi, yo'qmi yoki bo'lmasam qayerlarga ishga joylashtiryapmiz. Hamma ma'lumotlarni Instagramda ko'rishlaringiz mumkin. Kursga yozilish uchun esa bemalol mana shu ko'rsatilgan nomerlarga yoki bo'lmasa o'sha nomerda WhatsApp ke yozib qo'yishlaringiz mumkin. Biz vaqtimiz bo'lganda javob beramiz albatta. Uyda o'tirgan qizlarimiz uchun asnanoy juda ham katta sizlarga beradigan bir nima maslahat deysizlar. Qanday tushunasizlar? Bilmadim-ki, chunki o'zim ham shaxsan shu perioddan o'tganman. Ey, mana qizlarimda ham ko'rdim shu narsani. Shuning uchun sizlarga bir mana shuni aytib o'tay dedim. Uyda o'tirib, erlaringiz ishdan charchab kelgan vaqtida kelib telefonchasini chuqalab, mojarachani boshlashdan ko'ra, kelinglar berga, o'zimiz sizlarni chotki qilib tayyorlaymiz. Uyda o'tirib ham pul topishlaringiz mumkin bo'ladi. Mojara ham kam, oila ham mustahkam, asosiysi. Ali, fotolarni yuboramizmi? Telefon kavlashga vaqt bo'lmaydi-da chunki. Asosan mana shu ikkinchi marta sizga murojaat qilib, taklif qilganimizda ham sababi shu ishonch bo'lsin. Shu tomoni ko'pchilikda negativ, nimadirlar har xil bo'ladi-ku. O'sha rezultatni ko'rsinlar. Bizani sertifikat berish jarayonlarimizda sizlarga bersa, shu arada videoda qo'yib yuborsangiz. Qizlarimizni qanchalik darajada quvongani, qanchalik darajada xursandligi, mana shu o'zini kasbini topganligi, keyin menda agar xohlasanglar qizlarim bilan yozishgan SMS'larim ham borki, hattoki uyda o'tirib turib, har doim turmush o'rtoqlari obispechit qilib turib, hech qachon pul topmaganlar, lekin kuni bir kunda men vaqtni bergan kunimga 2200 rubl, qaysidir 500 rubl, qaysidir 1.5 ming rubl uyda o'tirib ham topganim. Yana bittagina o'quvchimni aytib o'tmoqchiman. Juda ham malatsi, mana shu o'quvchim nimagaki tikuvchilik sohasida ishlaydi, 15 kun vaqtni oldida. Ana shu 15 kun ichida ham kipri ham tirnoqda o'rganganida, mana endi 5 gacha tikuvchilikda ishlayaptida, 5 dan keyin 2000-3000 annamasdan ishlayapti. Har kunda yomaymi endi? Klient bo'lganda kipri ekib, tirnoq qilib, uje price-larni ham ko'tarib, ishlari juda ham ajoyib tarzda, uyida shunaqa sharoit qilinli, sterilizatsiyadan tortib kushetkalargacha, yorug'ligigacha, hammasigacha qilinli, shu qizcham dovyuray, malades, juda ham hurmat qilaman. Shunaqangi ular minnatdorchilik kuchliki, tasavvur qila olmaysiz. Bu yerda faqat yig'lash mumkin. Hamma qiz yig'ladi. Hamma yig'ladi. Chunki juda ham xursandchilik-da. Bu bir orzu, umidda bizlar o'yib kechib qoryapmiz-da. Hunar, kasb juda ham yaxshi narsa. Biz misol uchun yomonlik qatarganmiz yo'q qizlar. Ha, kasb o'rgatyapsizlar, bu yaxshi-ku. Shunaqa uyda o'tirgan qizlarimizga asosan aytadigan gapim bor. O'zingizlar bundan keyin ham iloji bo'lsa sistemani yo'lga qo'yinglar, tezroq. Inshaalloh Moskvada boshlamoqchi biz nasib. Moylayman kishilarda hammasi yaxshi bo'ladi. Mana qanaqa yordam kerak bo'lsa aytinglar, qo'ldan kelguncha yordam beraman. Sizga kattakon. Sog' bo'linglar. Do'stlar, sizlar esa ushbu videorolikni otsenit qilishlardan like bosish yoki o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada yozish bu hammasi sizlar uchun. Davay, para. O'zingizlarni o'zgartirish, o'tirmanglar. Nimandir hayotda o'rganish kerak baribir. Albatta. Shunaqa, sog' bo'linglar.